Hozir men sizlarga yoshligimni eslatadigan, kayfiyatimni mingga chiqarib yuboradigan joyni ko'rsataman. Farhatskaya bulochka. Bu joyni bilgan biladi. Bilmaganlar uchun hozir ko'rsataman, yuringlar. Bu joyda bulochkalarni 10 xil turib, ko'rjiklar, pirojniklar, medovniklar, har xil turdagi shirinliklar bor. Ko'ryapsizlar, assortiment juda ham katta va bularning hammasi mana shu joyda mehr bilan tayyorlanadi. Farhatskaya bulochka asosan o'zingizlar bilan sabab olib ketish yoki dastavka qildirishga mo'ljallangan mana shunday chiroyli upakovka qilib berishadi. Lekin men bu joyga nimaga o'tirib oldim? Bu joyda bilgan biladi. Studentligimizda bu joy talash bo'lardi. Qani ko'ramiz. Vay, mana bulochkalarni ko'rishingizlar mumkin. Nostalgiyani qaranglar. Bismillah. Bulochka buni eslaganlar bormi? Mamnaqi bo'lishib o'rtoqlar bilan yurdi esinglarda bormi? Mana bu tvorogligi, yumshoqligini qaranglar buni orqalari bilan. Bulochkalarni har bittasi 5000 so'mdan. Do'kon ertalab soat 7 dan kechki 7 gacha ochiq bo'ladi. Manzilni bildinglar-ya, Farhatskiy chorraha. Akalar ishdan qaytayotganda bolalarimni xursand qilaman desanglar, mana shunaqa chiroyli qilib korobkada 10 dona olsanglar ham 50000 so'm bo'lar ekan. Bulochkalarning sifatiga gap bo'lishi mumkin emas.